Hammaga assalomu alaykum. Biz Filadelfiyaga yetib keldik. Uchrashuv manzilimizdamiz. Ben Salim degan joydamiz. Demak, Otabek Madrakimov assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsam qarang, yillar o'tib ko'rishgan joyimiz. Ko'rishdik. Axir ko'rishdik. Amerika Qo'shma Shtatlarida qanday bo'lyapti? Xudoga shukr, yomon emas. Demak, kelganingizga menimcha 2 yildan oshdi. Amerikaga. Ha. 7 yil. 7 yil bo'ldi. Qarang-a. 7 yil umringiz Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tdi. Demak, allaqachon moslashib oldingiz Amerika Qo'shma Shtatlariga. Aha, bu joyni tanishtirasizmi? Bu yerda bizada kompaniyamizda BTRV logistik kompaniyamiz bor. Hozir sizlarni shu taklif qilaman ofisimizga. Bemalol o'sha yerda keyin suhbatlar davom ettiramiz. Qarang, 7 yil umringiz shu yerda o'tibdi. 365 kundan hisoblaganda ham mana ancha kunlarni tashkil etadi. 7 yilda nimalar orttirdingiz? 7 yilda nima deydi? Avvalambor nima deydi? O'z yurtingdan ketganingdan keyin yangi joyda hammasini boshqatdan noldan boshlash kerak bo'ladi. O'shanga nima deydi? Demak, noldan siz biznes boshladingiz menimcha. Biznes ham o'zimizdan shu biznes hammasi. Yangi davlatda hammasi yangitdan deyiladi. Tushunarli. Nimalar qilmadingiz? Nimalar qilgingiz kelmadi? Mana Amerika Qo'shma Shtatlarida har qanday ishni qilib pul topish mumkin. Albatta. Qanday ishlardan o'zingizni olib qochdingiz? Bilasizmi? Qaysi ishni yaxshi yomonni bo'lmaydi-yu, lekin o'zingizga kerakligingizni topguningacha bir qaraqdir. Hatta vaqt o'tadimi yoki bir o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladimi? Shulardan o'tgungacha o'zi bo'lgani yo'q, tan olish kerak, lekin xudoga shukr hammasi joyida. Hammasi joyida. Sir bo'lmasa qancha pul tikdingiz biznesingiz uchun? Buni aytish juda qiyin. Nimaga? Baribir sir tutishga harakat qilasiz. Bu narsaga nima deydi? Endi biznes. Yana bir bor biznes. Demak, sir tutish kerak deb hisoblaysiz. Tushunarli. Mana shuncha odam bu yerda. Bugun mana iftorlikka tayyorgarlik, o'zimizning yigitlar bilan birgalikda. Avvalambor Ramazon sharif muborak. Hammaga Ramazon muborak bo'lsin. Shunga mana tayyorgarlik qilamiz. Yigitlar bilan birga yuringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men bor uzr so'rayman, bu yerdagi hozirgi ish jarayoni bo'yicha. Aha, Karavan Group. Karavan guruhi mana bu yerda hamma narsa topiladi. Hamma narsa topiladi. Hamma narsa topiladi azizlar. E'tibor qaratadigan bo'lsa, ishlash xonam hammasi bitta bo'tdi. Aha. Gulsanamning ijodi yoqas, Gulsanamning ijodini yoqtirish shekilli. Umuman menga hamma san'atkorlarning ijodi yoqadi. Bugun prosta ishda shu iftorlik qilayotganimizga sal ofisda nima deydi? Milliy o'zimizni qo'shiqlar bo'lib tursin deb. Aha, o'zingizning qo'shiqlaringizni oxirgi marta qachon eshitdingiz? Mana kompyuter orqali desak bo'ladi. O'zimni o'zim eshitmayman, lekin nima desa bo'ladi? Ish jarayonida baribir eshitishga to'g'ri keladi. Bir ikkita kliplar qilishga kerak bo'ladi. Undan tashqari hozir katta ssenariyni ustida ishlayapman, kino olishim kerak. Shu soundtrackla yozishga mana hozir shu yerda o'tirib, shularni hammasini ijod qilib turibmiz. Albatta, bu narsa ham hammasi baribir o'zimiz ham O'zbekistonga borib taqaladi, sababi men bu yerda yozganim bilan aranjirovkasini O'zbekistondagi aranjirovchilarimiz, yigitlarimizga jo'nataman, ular yordam berishadi bu qilishga. Tushunarli. Balkim pasaytirib qo'yarmiz. Balki o'chirib qo'ysak ham bo'ladi. Juda zo'r bo'ladi. Rahmat sizga. Aha, davom etamiz. Karavan bor o'zingizdagi nomida? Mana Karavan degan grupp ochibsiz. Bu bizani aytaylik, logistikachi kompaniyamiz bo'lgani uchun endi как бы трак компанияда o'tirmasdan shu karvon deganday qilib shu bizani yigitlarimiz, o'zbek yigitlarimiz ishlaydi bizada. O'sha katta-katta traklarda u shtatdan u shtatga mol olib yurishadi. Nafaqat o'zbek, balki shu amerikanlar ham bor, ruslar ham bor. O'zingiz ham haydovchilik qilib turasizmi? Yo'q, o'zim haydovchilik qilmaganman, lekin shu bolalar bilan birgalikda shularga
yangi sharoitlar qilib berishga harakat qilamiz edi. Chiroyli, men o'ylayman bu karavan musiqiy kompaniya deb o'yladim. Bizani kompaniyamizni ichida Karavan TV kanali bor. Mana shu Karavan TV kanalida har kuni yuradigan driverlarimizga badiiy filmlar, musiqalar, kliplar, har xil qiziqarli narsalarni qo'yib turamiz, yo'lda zerikib yurmasligi uchun. Chunki har bitta truck driverning mashinasida aytaylik o'sha iPad'i bor, telefoni bor, ko'pincha nima deydi? Shu bizani yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz hammaligi shuni iltimos qilishardiki, shu o'zimizni kinolardan qo'yib beringlar, o'zimizni qo'shiqlardan qo'yib beringlar deb. Keyin yo'lda yurgan shu driverlarni har bittasini oila bola chaqasi bor. Yo'lda yurganda ularni tabriklab qo'yish, boshqa bir qanaqadir yengillik qilishga harakat qilganmizdi. Har holda nima deydi, biznesimni ichida o'zimni san'atimni ham, shu biznesni ham to'xtatishni xohlamadim. Shunga bir ofisimizdan ichida bir kichkinagina mini studiyacha qilib olishga ham ahd qilganman. Shuni mana hozir yurg'azyapmiz. Tushunarli. 7 yil ichida nechta yangi qo'shiq yozdingiz, Janob Adrakimov? 5-6 ta. Sababi aytaylik, buni tan olish kerak. O'zbekistonda bo'lganimda faqatgina shu biznes bilan shug'ullanardim. Bu yerda shu biznesdan tashqari boshqa biznesga ko'proq o'zimizni urganimiz uchun oxirgi 2 yilning ichida mana shu qo'shiqlarni yozib, yangitdan tayyorgarlikni boshladim. Sababi endi o'zi bu yilga niyat bor edi, hozirgi ahvolda menimcha keyingi yilga qoldirsak kerak, O'zbekistonga borib turib shu 30 yillik yubiley konsertimni berish niyatim bor. Demak, keyingi yilga qoldi baribir, vatanga qaytish. Endi hozirgi men bu sharoitda o'zi niyatim shu mustaqillikka borib qilish edi, lekin hozir nima bo'ladi, nima qo'yadi, hozir noma'lum, hammasi noma'lum. Tushunarli. 7 yil ichida hali bormadingiz vatanga. Sog'inch hissi bor. Albatta, albatta sog'inch hissi bor. Bundan tashqari mana yurtimizda ham shu 7 yil davomida bo'lib o'tgan o'zgarishlar menga juda ham yoqyapti. Chunki undan oldingi bo'lib o'tgan voqealar juda ham bir odamni ham hissiyotini, hamma narsasini pastga tushirib yuborganida, bu oldingi bo'lib o'tgan zapretlar u boshqasi yo'q, hammasi. Men o'ylaymanki, haqiqat yuzaga chiqadi. Mana san'atimiz ichida ham o'sha vazirlikda, madaniyat vazirligida ham ancha o'zgarishlar bo'lib, san'atkorlarga e'tibor umuman boshqacha bo'lib, o'sha zapret, nohaq zapretlar to'xtatilib, anchadan-ancha san'atkorlarimiz hozir sahnalarga qaytishdi. Men ham hozir mana do'stim, yaqinim, juda ham yaqinim insonim Ozodbek Nazarbekovga rahmat aytmoqchiman. Biz bitta ustozda katta bo'lganmiz Muqrin akamda. Hozir mana madaniyat vaziri bo'lib turib, o'rtoq qayting bo'ldi, hammasi joyida deb menga va'da berdi. Xudo xolisa, o'sha men hamma to'xtatilgan konsertlarim hammasi qayta tiklandi. Yaxshi bo'ladi. Vaqt oliy hokim. Albatta. Bizga o'sha qarshilik qilgan insonlarni o'zi mana shu aybini endi tushunib yetayotgan bo'lsa, ajab emas. Tushunarli. Qasoskorlik bormi qoningizda? Yo'q. Bilasizmi, men Xudoga sop qo'yganman. Xudoning o'zi ko'rsatib bo'ldi ularga hammasi. Men bilasizmi, bitta tarafdan ularga minnatdorchilik ham bildiramanki, sababi balkim shu zapretlar bo'lmaganida, men yurtimizdan chiqib ketmaganimda bolalarim chet elda mana hozir bu yerda o'qib universitetlarni bitirishdi. Men ham qudandali bo'ldim. Mana sekin-sekin o'z yo'liga ishlarimiz tushdi mana, Xudoga shukr. Shuning uchun bu ham bir peshonada yozilgan taqdir ekanda. Lekin ko'rdim men, bilasizmi, bitta narsani kelishingizdan oldin o'ylab qo'ygan edim. O'sha men haqimda intervyu bo'lishini qo'yganingizda har xil kommentlarni o'qidim, boshqasini ko'rdim-da, shuni orasida bir inson menga umuman farqi yo'q, qizig'i ham yo'q deganda ham. Men bilasizmi, shu insonga minnatdorchilik bildirmoqchiman, sababi eng yoqtirmagan narsam odamni orqasidan gapirgan insonni yoqtirmayman. Shu insonga rahmat aytmoqchimanki, dangaliga shu narsani yozganlari uchun
Ben şu insanla eğer de Özbekistan gibi varsam şu insanla uçraştığını haklardım. Kolunu kısıp koyup şu narsanı dengel etkeniniz için sizge kattadan katta rahmet verip koymak için. Şunarlı. O tabi madrakiyim ben Amerika'da toy kıldı. Fakasını uzattı. Hoş verdi. Dostlarlarını topladı. Bu Amerika Qo'shma Shtatlarda Toshkentda ham bo'lishi mumkin edi aslida. Albatta, endi taqdir ekanki, mana anu aytadi-yu, biz niyatimiz bitta bo'ladi-yu, lekin hayotda boshqa narsa bo'lib chiqishi mumkin. Men 7 uxlab tushimga kirmagan narsa, chet elga ketishim yoki boshqasi. Mani to'g'ri tushuninglar, men hech qachon har xil kommentlarni o'qiyman, boshqasini-da hech qachon yurtimdan ketish niyatim bo'lmagan. Lekin 15 yil zapretda bo'lish bu juda qiyin narsa. Eshikni taqillatib kelib turib, nimaga konsertimni to'xtatdinglar? Nimaga meni televizorga qo'yganlar kelmayapti? Nimaga? Sababini aytinglar. 1 yilchi deysiz, 2 yilchi deysiz. 15 yilchi deb keldim. Oxirgi marta menga litsenziyalarni berib, hamma narsani qilib, o'sha men konsertimni qilaman deganimda, o'sha Hindistondan Mithun Chakraborty'ni ham olib kelgandim. Mana hammasi guvoh bu narsa. O'sha konsertimni ham mendan Azamat Haydarov degan bir nopok bir inson bor edi. Shu inson olib qo'ygandan keyin qanaqasiga bir chiroy o'rtangizda adovat bormadi? Yo'q edi de. Yo'q edi. Eng qizig'i shu odamni o'zi menga litsenziya berib bo'ldi, oq fotiha berib ishni boshlang dedi-yu, o'zi menga to'xtatgandi. Balkim teparoqdan kimningdir. Endi bilasizmi, bu narsa bir marta bo'lsa aytasizki, ha mayli. 3 marta shu narsani menga qilishdi. Bu narsaga oxiri chidolmadim. Oxiri chidolmadim. Chunki sababi oila bola chaqamni boqishim kerak. Meni ham farzandlarim bor, meni ham ota-onam bor. Ularga ham kechirasiz-u, botadi bu farzandiga bunchalik bunaqa qilishligi. Men o'g'ri bo'lmasam, kechirasiz, vahobiy bo'lmasam, boshqa narsa bo'lmasam, nimaga menga nisbatan bunaqa narsa? Endi men oldingi intervyuda aytib o'tgan edimki, o'sha odam o'ldirgan odamni ham 5 yilda amnistiyaga chiqarib qo'yib yuborishdi-da, 15 yil zapret ichida, bu juda qiyin narsa. Men bu narsaga yana qaytarilib o'tkim kelmayapti. Ularni kechira oldingizmi sizga? Hammasini kechirganman. Bitta narsa, men Xudoga qo'yib qo'yaman bo'ldi. Oldinlari 40 yilda qaytgan bo'lsa, hozir 40 kunda, masul 4 kunda ham qaytib qolyapti. To'g'ri aytasiz, tushunaman. Sochlaringizda oqlar ko'rina boshlagan. Azaldan edan bu. Yo'q, men bilmaysizmi? Hech qachon men sochimni bo'yamaganman. Sochimga oq shu Amerikada tushdi nimagadir. Sababi endi bilinglar, zotimizda shunaqa ekanki, shu 40 tan o'tganingizdan keyin men hozir mana 46 ga to'ldim. 50 yoshgacha zotimizda oq qora soch qolmas ekan, shunaqa deyshadi. Bilmayman, endi bu qonda bor narsa. Tushunarli. O'sha soch qaysi ma'noda o'sha bolalikdan sizni qanaqa tanisak, o'sha holatni saqlab qolishga harakat qilgansiz. Men hech qachon demak imijni o'zgartirishni yoqtirmaysiz. Bilasizmi? Bir narsani hayotingizda o'zgartirish bu juda qiyin narsa. Endi bu shu o'rgangan stilim. Bir ikki marta juda kalta ham qilishga harakat qilganman, lekin menga nimadir yetishmayotgandek o'zimni noqulay bir tutamanda. Yaqinda bir challenge bo'ldi, san'atkorlar endi ko'plar bilan gaplashib turaman, do'stlarim bilan. O'zimiz ana bir kanalimiz ham bor, o'zaro gaplashadigan. Shu yerda bir nechta san'atkorlar uyda sochini kalga olib tashaganlarini, "Davay, otash, sanam sochingni olgin" deb anaq qilishdi, men aytdim, "Yo'q, men oxirgi marta shu 1-sinf sinfda sochim kalga olingan, boshqa hayotda olinmagan." Qarang, shuni soch bilan bo'lganman. Jimmy bu sizning adashmasam kumirlaringizdan biri sanaladi. Jimmy. Hanuzgacha Mithun bilan bizani qalin do'stligimiz bor, nafaqat etilik o'sha prosta kak aktyor, oilaviy bordi keldimiz bor. Mithun Chakraborty'ga men juda ham minnatdorchiligimni bildiraman, sababi bu inson menga o'sha 96 yildan beri Bollywoodda juda ham ko'p yordam bergan inson. Mana shu konsertimga ham taklif qilganimda bajonidil o'z qissamni qo'shaman shu konsertingda deb turib kelib, ishonasizmi yo'qmi, o'sha
konsertga bir soat qolganda shu Azamat Haydarovning buyrug'i bilan meni sahnadan olib tashlashgan. De shunda Metqun aytdiki, agarda Otabek sahnaga chiqmasa men ham chiqmayman. Oxirgi marta O'zbekistonga shu hind kino aktyori meni sahnaga olib chiqib ikkita dona ashuladi, men bilan billa ashula edi. Esimda, men ham. Ana shundan keyin boshqa men O'zbekistonda sahnaga chiqmadim. Demak, kimlargadir yoqmaysiz. Bilasizmi, bitta narsa-da, bitta mansabdor shaxsga yoqmay qolishingiz bu butun o'zbek xalqiga yoqmasligingiz emas-ku. Menga ham ko'p insonlar yoqmaydi. Ko'p mansabdor shaxslar yoqmaydi. Ko'p etilik insonlar yoqmaydi, lekin endi menga yoqmaydi deb turib hammadan uni yuzini o'g'irib qo'yish emas-ku. Shunasmi? Men har doim aytaman, nimaga bu inson o'shanda nafaqat meni, menku bir har doim bu gapni aytganman. Bir elga taniqli bo'lib qolgan san'atkor durman-u, lekin buyuk san'atkorlarimizdan Yulduz opa, Farruh aka, Zokirovlar, ne san'atkorlarimiz, kechirasiz, olamdan o'tib ketgan san'atkorlarimizdan zapret qilishdi vaqti kelsa. Emushki bu sovet davrining qo'shiqchilarimiz. Iye, bu tarix-ku. Bu ustozlar ku. Ana shu insonga o'xshagan, o'sha meni zapret qilgan Azamat Haydarovga o'xshagan o'sha nima deydi? Umuman savodsiz san'atda o'zini bir ishiga ega bo'la olmagan insondek insonlar rahbariyat bo'lib qolsa, san'at ahvol mashinaqa bo'ladi. Nima ko'p narsalardan xabaringiz bor? Albatta. So'nggi paytdagi o'zgarishlardan hozir qanday deb o'ylaysiz? O'zbekistondagi san'atga men hozirgi kunda O'zbekistondagi san'atkorlarga havosim kelyapti. Real haqiqat bizani boshimizdan o'tgan narsalar bularni boshidan ilohim o'tmasin. Men hozir ko'rib, bularga berilayotgan imkoniyatlarni, bularga qilinayotgan bir e'tiborni ko'rib, men juda ham xursand bo'lganman. Sababi oq havas bilan qarayman. Ano ruschasiga chorniy zavist yo'q men. O'shaning uchun faqatgina shu oldingi intilib sizlarga shunchalik sharoit qilib berildimi? Ana o'sha sharoitlardan to'g'ri foydalangan holda yaxshi-yaxshi qo'shiqlar qilishsa, menimcha yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Shunday yoshlar orasidan eng zo'rini kim deb bilasiz? Bilasizmi, men kimnidir xafa qilib qo'ygim kelmayapti-yu, kimnidir nomini aytmay qo'ysam. Sabab men aytaman, 7 yil kichkina anaqa muxlat emasdi. Men shu oxirgi endi uyda qizim ko'proq eshitadi-da, bizanki mehmonga kelib turishganda shu o'zbek televideniyasini qo'yib qo'yganda, shu misol uchun men Shohruxxon juda ham yaxshi ukalarimizdan, men u bilan oldindan ham O'zbekistondan ham tanishdim. Oxirgi birikta konsertlaridan, kliplardan ko'rdim. Yaxshi yigit, yomon emas. Endi ko'plarni to'g'risi hozir bilmayman-u. Endi shogirdlarimiz, misol uchun mana Shotdagi bolalar, uchala o'zimning shogirdlarim. Samandar mana yaxshi ukam mana. Sharof Muqim mana yaxshi bolalar. Endi bularni aytaman, ulardan keyingi chiqqan pokoleniyani afsuski men hozir ko'pini ko'ra olmayapman, eshita olmayapman. Sababi buttaman. Mani nima deydi? Agarda ular bilan birgalikda bitta davlatda ishlaganimda balkim tez-tez to'ylarda, konsertlarda ko'rishib turardim. Tushunarli. Yulduzlik kasalligiga chalingan paytlaringizni bir eslang. Va qanday davo topgansiz? Menimcha bu kasallikni har bir san'atkor boshidan kechiradi. Yulduzlik kasalligiga men uchramaganman, sababi yulduzlik men uchun hech qachon bo'lmagan. Sababini aytaman, meni ota-buvalarim SSR xalq artistlari bo'lishganda. Onamlar, dodam, buvim, bizanikida o'sha Botir Zokirovlar-yu, Farruh Zokirovlar, butun Zokirovlar sulolasi, Tamara xonimlar, Mukarrama Turg'unboyevalar, Ergash Karimov, son sanog'i yo'q bu insonlarni qo'lida katta bo'lganman desam adashmayman. Bular bir
o'zini oddiy tutar edi-da. Men u paytda yosh bolachaman-ku, ko'chaga chiqsam, uyingizda Botir Zokirov o'tiribdi, Mukarram Turg'unboyev o'tiribdi, o'tiribdi, desa men hayron bo'lardim, nima odamlar yig'ilib olib, bularni shunchalar qilib turibdi. Chunki bularni o'zini tutishini ko'rib, sahnada yurishini tutib, o'zini xalq bilan muloqotda juda sodda oddiy insonlar bo'lishgan. Men ham qo'limdan kelgancha mana oldimga kelgan insonlar bilan har doim o'zimni oddiy tutishga harakat qilganman, lekin men to'g'rimda har xil gap so'zlar yuradi-yu, buni sababini ham bilaman. Men nohaqlikni yoqtirmayman. Agarda bittasi bir narsa deb gapirib, ana qisib yuzimga gapirsa, men naborot men to'g'rimda yomon gapirgan bo'lsa ham boraman deb qo'lini qisaman. Otangga rahmat. Yuzimga yetganing. Lekin orqadan gapirishiga yo'l qo'ymayman. Keyin hech qachon qorani oq deya olmayman, qorani oq deya. Mana shunaqa menda bu narsa yo'q-da. Yulduzlik kasalligiga uchragan san'atkorlarni ko'pini ko'rganman-u, kulgim qistirdi-da. Nimaga? Chunki oxiri nima bilan tugashini bilardim-da. Unaqalar ko'p bo'lgan. Oxiri nima bilan tugaydi? Oxiri bir nima deydi? O'ziga katta minus bilan tugaydi. Tushunarli. Bu xonachada nima siz uchun juda qadrli, aziz? Qadrli men uchun mana shu rasmlar. Keling, o'shalarni bir eslaymiz, rasmlarga qarab. Xo'sh, mana birinchi rasm, Mitunch Akraborti. Mitunch Akraborti. O'sha paytlarda eslang shuni. O'sha mana shu yerda o'sha mana sahnaga oxirgi o'zbekistonlik sahnadagi olib chiqib kelgan rasm. Bu Rishi Kapurni olib kelganimizda rahmat. Rahmat Rishi Kapur, eslang mana shu onlarni. Men uchun juda katta yordam bergan inson Bollywoodda. Bu Farruh aka ustozim Zokirov. Ular bilan ham bu yerda necha yosh edingiz? Bu yerda mana sochingiz kalta paytlari. Bu yerda bu kakras mana shu 93-yil uylangan yilim menimcha bu. Ha. Tushunarli, davom etamiz. Bu uje Amerikada bu. Endi Amerikaga ko'chib kelganimizda bu. Muhabbat apa Shamayeva, Rajmalayev. Nodir Lutfullayev. Nodir Lutfullayev. Amerikada. Yo'q, unda mehmonga kelgan. Tushunarli. Bu yerda ham san'atkorlar. Interkontinentalda. Bu interkontinentalda bu o'sha konsert. Anaqa. Nima deydi? Nega rasmlar juda ko'p-ku, hammasini qo'ysang, bir emas, bir 10-15 ta ofis to'lib ketadi. Shuncha eng qadrlilarini qo'yib qo'yganman. Endi nima deydi? Odamni o'zini bir kichkinagina anaqasi bo'lishini xohlayman-da. Ugaloka deydi ruschasiga. Это вот мой уголочек, где я могу заниматься своим делом. Shunali ko'p narsalarni ko'rdingiz va umuman har bitta inson yashar ekan ko'p narsani ko'ra boradi. Yiqiladi, turadi, yana olg'a ketadi, jim turib qoladi. Keyin baribir bir kuni o'lim bilan yuzlashadi. O'lgunimga qadar nimalarga ulgurishim kerak deb hisoblaysiz? Endi bilasizmi, nafaqat men, balki har bitta musulmon inson avvalan boshi shu hammamiz oilam, bolam, chaqam deb yashaymiz. Mana shu birinchi o'rinda har bitta farzandlaringizni oyoqqa turg'azish xohlaysiz. To'ylarni ko'rish xohlaysiz. Navaralarni ko'rish xohlaysiz. Ularning baxtini ko'rish xohlaysiz. Qolgani uje nima deydi, peshanaga yozilgani bo'ladi-da. Har bitta narsani, har bir kun, nima deydi, dunyoga kelgan kunimiz bo'lganidek, xuddi shunaqa dunyodan ketadigan kunimiz ham bo'ladi-yu. Lekin ungacha shu ayniqsa erkak kishida shu birinchi o'rinda shu oila, bola chaqasini oyoqqa turg'azish. Tushunaylik. Men bu narsani bilasizmi, mana mana shu Amerika nimaga men uchun ko'p darsli bo'ldi desam bo'ladi. O'zbekistonda endi konsertlar, gastrollar, balo, battar bilan oilaga kamroq e'tibor bergan paytlarimiz bo'lgan. Buni tan olish kerak, hamma san'atkor bo'ladi. Lekin
Ben bir gün ailem bile oturduğumda farzantlarım hangi bir dersini yetiştirdi. Adı, maşı Uzbekistan'dan yakın ki yanımızdan keyin anca spokoyni bo'lib qoldingiz deyishdi. Uyog'idagi o'sha nerv, streslar, hammasi anaqa. Yaqin kelganimdan keyin endi tan olish kerak, Amerikada har kuni xuddi O'zbekistondagi Toshkentdagi har kuni to'y hasham yo'q bo'ldi. Oyda misol uchun 2-3 ta to'y bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Qolgan payt shu ishga kelasiz, ishingizni qilasiz, keyin yana oila bola chaqangiz oldiga har kuni xuddi anu ertalab ishga ketib, kechki payt uyga keladigan inson. Yani O'zbekistonda yurganimizda unaqa narsa yo'q edi. Bir ketsangiz oblastlarga 3-4 kunga ketib qolasiz, gastrollarga, syomkalarga 2 oylab, 3 oylab ketib qolasiz masalan. Tushunarli. Har doim ham bir xildagi reyting ushlab bo'lmaydi. Ayniqsa bugungi kunda yulduzlaring bo'ladi, keyin ozgina so'nasan, keyin yana bir paydo bo'lasan. O'zingiz bugun ijodingizni tahlil qilib, qaysi holatdaman deb o'ylaysiz va qanday qutqarasiz o'sha qarsaksiz kunlaringizdan o'zingizni? Bilasizmi, men u davrdan o'tib ketib bo'lganman-da, qarsakni bugunni o'zida borsam, bugunni o'zida olaman. Lekin men xohlaydigan narsam boshqa. Borgandan keyin ana o'sha bilasizmi, endi yoshim to'g'ri keladi-da, mana yoshingiz o'tgani sari oldinlari misol uchun Otabek Madrahimov qanaqa ko'rishgan. O'sha sahnada yugurib yurardi, o'sha bu yoqdan bu yoqqa, reshotkalarni ustiga chiqib ketardi, bir qanaqadir shou konsertlar qilardim, o'ynardim. Endi yosh o'tgandan keyin nima deydi? O'sha sahnaga qaytganimda o'sha ishni qila olamanmi yo'q? Shu narsa. Eng katta qiziqtiradigan narsa. Nimaga qila olmayman deb o'ylaysiz hozir? Semirib qoldingizmi? Yo'q, qorin gapim qo'ydingizmi? yo'q, gapimda emas. Endi baribir nimadir oldin yarashgan bo'lsa, hozir yarashmasligi mumkin. Tushunarli. Musofirchilikda suyak suyagingdan o'tib ketadigan paytlar bo'ladi. Chunki o'z vataningda bo'lsa uncha bilinmas, lekin musofirchilikda och qoladigan kuning bo'lishi mumkin. İşin orqaga ketadigan kunlar bo'lishi mumkin. Mana shunday vaziyatlarda insonni ko'zdan yosh ham chiqadi. Bo'ldimi sizga? Albatta, men yana bir bor aytaman, mana shu do'stlarim, eng hozir mana siz ko'rib turgan mani yaqin insonlarim mana shu siz aytgan holatimdan olib chiqib ketishgan. Mana shu bugungi kundagi kompaniyani rahbariyati aka, ishlashingiz kerak. Biznes qilishingiz kerak. Davay, oldinga intilamiz. Turib oldinga. Demak, do'stlaringiz, ukalaringiz yordam bergan. Qay darajada optimistsiz? Men faqat optimistman. Pessimizm menda yo'q. Ruhingizni o'zingiz ko'tara olasiz. Albatta. Tushunarli. Farzandlaringizdan kim tanladi yo'lingizni? Menimcha kichkina. Sababi kattalarimga men o'zim ruxsat bermaganman, xohlamaganman. Lekin Amerikada vazmunuslar bor, boshqasi bor. Kichkinam juda ham san'atni yaxshi ko'radi. Bu yoqda Amerikadagi shu talantini birinchi bosqichidan o'tgani. Hozir ko'ramiz, balkim kelajakda shu bola davomchim bo'ladimi? Chiroyli. Kuyovingiz haqida gapiring. Kuyovim haqida nima deya olaman? Yaxshi inson. Qizini sevadi. U ham san'atkormi? Yo'q. Umuman san'atga aloqasi yo'q. U ham biznesmen, o'zini bizneslari bor. Qaysi xarakterni yaxshi ko'rasiz? Endi uni xarakteri to'g'risida bir narsa deya olmayman, lekin shu menga qizim bilan baxtli yashashsa bo'ldi. Qolgani o'zligini qo'lida. Biz-ku nima deydi, ular uchun xursand bo'lib o'sha to'y hashamida yonida turib berib aloq qilishimiz mumkin, lekin baxtni ushlab olish o'zligini qo'lida. Baxt degandagi qarashlaringiz bugungi kunda. Nimaga? Baxt haqidagi qarashlaringiz. Baxt nima? Baxt bu ota-onangiz sog' bo'lsa,
yurtingiz tinch bo'lsa, bola chaqangiz sog' bo'lsa, qolganini hammasini sotib olsa bo'ladi. Eng kerakligisi sog'lik, tinchlik va aşa butun yurtingiz tinchligini ko'rib, sog'ligini ko'rib, aşa farzandlaringiz yaxshi bilim yurtlarda o'qitsa, aqlli, bamani bo'lsa, o'zini dinini unutmasa, shu bundan katta baxt bo'lish mumkinmi? İnşallah. O'shaning uchun eng kerakligisi sog'lik, tinchlik, xotirjamlik deb o'ylayman. İnşallah. Hammamiz baxtli qilsin Alloh taolo deb. Albatta. Tilak bildiramiz. Bu pavzasiz videoda navbatda jonli efir bo'ladi. Rahmat sizga.